ota onasiga toj kiydiriladi qiyomat kuni dedilar toj odatda bosh kiyim bo'ladi podsholar kiyadi odatda ilgari bosh kiyim kiyilgan insonlarni madaniyatida bosh kiyim eng e'zozli kiyim hisoblangan bosh kiyimsiz yurish bosh yalang yurish sochni o'zini boshni ziynati deb bilish to'g'ri soch boshni ziynati lekin kiyimsiz faqat o'zi ziynat deb bilish bu e, g'arbni madaniyatidan kirib kelgan holbuki hammani sochi chiroyli bo'lmaydi va hammani sochi butun bo'lmaydi shuning uchun bosh kiyim albatta ziynat bo'ladi asli inson voqelik bilan qarasa voqelikka ko'ra qarasa bosh kiyim ziynat bo'ladi o'shaning e uchun bosh kiyim eng e'zozli kiyim bo'lgan podsholarda asosan bosh kiyimni ajratish bilan boshqalardan ajratishgan ulfda shunday bo'lgan hozir ham bor shu narsalar masalan arablarda bor <laughs> shu narsalar boshqa ba'zi millatlarda ham bor <laughs> bosh kiyim bilan podsholarni ajratish suratini kiyimi umuman olganda tojdan murod sharafni maqomni ko'rsatish <laughs> uchun bosh kiyim kiydirish tojdan murod shu tojdan murod bu zarli narsa kiydirib qo'yish emas u ramz xolos toj bir odamga medal taqqande gap medal hech narsaga yaramasligi mumkin olib chiqib agar tortadigan bo'lsangiz tarozida lekin falon ishni qilgani uchun masalan xalq shoiri unvoni yoki medali topshirildi yoki navoiy medali topshirildi deydi misol uchun medalni o'zini agar metal sifatida qarasangiz o'ta arzon narsa bo'lishi mumkin lekin u ehtiromni ramzi sifatida qadrli u tushundingizmi o'zini buyumni o'zidan kelib chiqib emas u buyum nimadan ramz bo'layotganidan kelib chiqib u qadrli bo'ladi toj ham bu yerda kiydirilishidan murod shu ya'ni podisholardaqa ko'tariladi u odam podisholarda ulug'lanadi hammani orasida degan